Assalomu alaykum qizlar jonlar, qalaysizlar? Sabi Muslimka kanalimga xush kelibsiz. Qizlar, meni Instagramda kuzatmoqchi bo'lsangiz, albatta Sabi Muslimka pastdan chiziqcha official kanalimga obuna bo'ling. TikTokda ham borman, xuddi shunaqa yozilgan. Bugun men sizlarga o'zimni kuz fasli uchun va qish fasli uchun nimalarni olganim haqida ko'rsatmoqchiman. Juda ham hamma yozishdi. Iltimos, ko'rsating, nimalar oldingiz, qanaqa oldingiz, sifati qanaqa, narxi qanaqa deb juda ham ko'p qizlar so'rashdi. Hozir masligi ko'rsataman. Shu oktyabr, noyabr pakupkamni. Men juda ham yaxshi ko'raman Express kompaniyasini. AliExpress emas, bu Express degan kompaniya. Expressdan men mana shu ajoyib palto oldim. Mana bunaqa ko'rinishi. Oversize palto. Oversize'ni qattan bilsa bo'ladi. Mana bu yelkasi mana bu yerda turadi. Oversize palto. Uzungina mana. O'zining narxi 200 qancha ham edi? Esimda yo'q. Sizlarga ssilkasini qoldiraman agarda topsam onlayn. O'zining narxi 200 shu 50% skidkada bo'lsa qancha bo'ladi? 172 dollarga mana bu bilan ikkalasini oldim. Mana bu koyne, sviterli koyne. Shu ikkalasini Expressdan oldim. Mana bu brand. Undan keyin esa H&M magazinidan mana bu kamel rangli, tuya rangli, ya'ni shunaqa palto oldim. Mana shunaqa qilib qo'ysanglar orqadan juda ham chiroyli ko'rinadi. Xunuk bo'lib, ikki tomondan alchayib yotmaydi. Buni 60 dollarga oldim. Skidkasiz ekan, 60 dollarga turgan ekan. Buni razmeri small razmer mana. Razmeri small. Hozir o'zim sizlarga kiyib ko'rsataman. Mani razmerim kichkina razmer, small kiyaman. Va bu bilan nimanida qizat qilmoqchiman, bilmadim. Xullas, men semiz emasman demoqchiman de. Mana bemalol o'tadi, small size. Menga bu palto juda ham yoqdi. Buni men oldini yopib kiyish niyatim yo'q, chunki bu juda ham semizroq ko'rsatadi, chunki ba'zi kiyimlar meni semiz ko'rsatadi, ba'zi kiyimlar o'zimni holatimda ko'rsatadi, o'shaning uchun yoqasini tikka qilib qo'yish yoqadi menga. Paltolarni juda ham xullas shunaqa materiali wool degan material. Expressdan mana bunday yashil rangli sviter oldim. Rangi ko'rinyaptim. Bu sviter mana bunaqa oldisa keltaroq, orqasi uzun, lekin baribir bu menda uzun ko'rinadi tizzamgacha. Razmeri small, ya'ni kichik razmerlarga kichik razmerlar, ya'ni dimochkalagi. Kстати, bunga men moslab mana bunday yashil rangli tuflicha oldim. Buni любой yubka bilan kiysa bo'ladi. Men buni mana bu yubkam bilan kiyib ko'rdim. Juda ham yaxshi turdi. Bu yubkani Zara'dan oldim. Bu yubka 50 dollar turadi. 49 90 sent. 50 dollar turarkan shu bilan kiydim. Bu esa 3 dollarga tushdi. Bu ham 3 dollarga tushdi bular, chunki skidkada ekan. Expressniki bu ham. Lekin ko'rasizlar, kachisvasi qanaqa yaxshi tufli. Mana. Juda ham kachestvenniy. Bir marta kiydim. Bizda Amerikada juda ham toza hamma joy, o'shaning uchun tuflimi tegida uncha kiram bo'lmadi. Kuni bilan yurdim bo'lmasam. Xullas, maslahat beraman, agar Expressda shunaqa jemper topsanglar, olinglar. Juda ham yaxshi. Bu ham oversize jemper. Mana. Qo'li mana bu yerda joylashgan oversize, ya'ni oversize ko'ynelar, mana bu yerdan turgan ko'ynelar, ko'ynelarmi, misol uchun sviterni даже paltola ko'p demoqchi edim inglizchasiga. O'shalar ham oversize bo'lsa, ancha sizlarni ozg'in ko'rsatadi, sababi oversize. Agar juda ham dyumovochka kiyinish xolasi, ya'ni ozg'in ko'rsatadi deb
tıkılıp duradığın narsa giyseyle o sizlerini battar semiz korsadı. Çünkü koliyle tıkılıp ben bu deyilimde çizip çizip bok kaladı. Yaxşı durmuydu. Cüdayam arzon korunadı. Korunuşingiz doğrusu. Kımak kini o sezam. Çıralı durmasa cüdayam tıkılıp dursa o sizgi çıralı korunmuydu. Oşa narsa. Narxını çürvaradı kiyinişizni. Ben arzon kiyinsem ben. Misal için bana bu sweater arzon, tufli arzon, 3 dolar, 6 dolarlik. Bitta sumkam bilan moslab kiydim, hozirlik ko'rsataman. Mana bunda lakirovni sumkam bilan buni moslab kiydim. Va oyog'imdagi obuv bilan mosladim, koричневый yubka bilan. Albatta qora yubka bilan kiysa ham bo'ladi, farqi yo'q. Zara'dan mana bunday ajoyib qo'llari mana ben bu tugmaları bor, tugmaları hem cüdayım kaçıstınlı. Bu yubka, bu hem kojanlı yubka. Bu yubka bilen ben bunu moslatıp anaqa oludum. Lekin ben bu koftuçkanı kiyganımda ancigini semiz korsatdı. Çünkü sababı boynu kelta kızla, yani menge okşagen boynu kelta kızlaga bu naqa hangi stildegi koftuçkala yaraşmasıken ben bu koftuçkanı kaytarıp yuboraman. Bunga qaror qildim. Necha kundan buyon nima bilan kiysam ekan deb yurgan edim, lekin ko'rinishi juda ham menga yoqdi-yu. Afsuski menga uncha yaxshi turmadi hozirligi. Ko'rsataman. Mana. Ko'rasizlar, qanchalik darajada mana semiz ko'rsatyapti qo'llari, chunki pishni. Bu ozg'in qizlarga yarashadi. Qo'li kaltaroq. Balki buni mana bundoq qilib kiyish kerak edi. Даже bundoq qilib kiysa ham qo'l mana bu qisilar ekan. Oyoy. Azgina bundoq qilib qo'yib, keyin kiysa. Mana bu yerdagi anaqa narsasi ham semiz ko'rsatib ko'rsam, mana bo'ynini ancha qisib qo'ydi. O'shaning uchun bunaqangi stildagi narsalar menga uncha yarashmaydi. Qaytaraman. Qaror qildim shu narsaga qaytarish uchun. 130 dolarga oldim. Hali bir marta ham kiymadim. Buni qishda kiyaman deb o'tiribman. Mana. Kстати, buni zanjirlari mana bu bugun sotib olgan sumkamga to'g'ri kelar ekan. Даже rangi ham tushyapti, desa ham bo'ladi. Qaranglar. Juda mos tushyapti. Bu bilan bu menimcha zo'r ko'rinadi. Xullas, buni men Macy's'dan oldim. Black Friday bo'lgan uchun, ya'ni Chornaya Pyatnitsa, hali Chornaya Pyatnitsaga hali bor. Noyabrning 3-chi haftasida Chornaya Pyatnitsa bo'ladi. Shunda shungacha qadar уже 50% skidkaga tushibdi, men oldim borib. INC degan firmaniki bu anaqa sumochka. Mana bu International Concept degan firmaniki 89 dolar turar ekan, 47 dollarga oldim. Boots esa любой narsa bilan ketadi. Bu palto bilan ham ketadi, bu palto bilan ham ketadi. Juda ham chiroyli ko'rinadi menimcha. Menga shunaqangi stilda oxirgi vaqtlar yoqyapti. Даже bir marta ham kiymadim. Mana meni razmerim 36-chi razmer. Mana 36-chi razmer. Mana o'zini ko'rinishi mana bu yerda cho'nchigi bor ekan, ichiga narsa qo'ysa bo'ladi. Oyog'i juda ham shikarni turar ekan. Keyin esa men mana bunday ajoyib butslarni sotib oldim. Bu butsni narxi 150 dollar turadi. Hech qanaqa skidkada sotilmaydi. Ichi issiqgina. Timberland degan kompaniyaga tegishli. Mana bu kompaniyaga tegishli. Mana shunday ko'rinishi juda ham modni ko'rinadi. Любой narsa bilan, ko'ynak bilan ham, shimla bilan ham, yubkalar bilan ham любой narsa bilan ketadi. Casual stilda juda ham chiroyli ko'rinadi. Keyin mana bunday sumochkani oldim. Sumochkani bugun sotib oldim. Bu sumochka 78 dollar turar ekan. Buni mana bu yoni ham olinadi. Sal teparo ko'rsata qoling. Mana shunaqa ko'rinadi. Juda ham judayam chiroyli sumochka ochilishi o'shanchadan buyon vlog qilmaganimga gapirishlarim ham qiynalganman. Inglizcha, o'rischa gapirayotganim uchun qiynalib qolganman.
Mana, mana bunda ochiladi i yopiladi. Juda ham udobni. I shunda ochganda hamma narsa ko'rinar ekan. Hamma narsa bilsa bo'ladi. Bu ham ekspressdan oldim. Ko'rsataman oldindan. Bu ham o'sha qora butsimga juda ham yaxshi ketadi. Mana mana hozir ichlarini ochib ko'rsataman. Mana bunaqa ekspressniki. Kattagina ichi, любой narsa sig'adi, kosmetikaga o'xshaydi. Narxi 78. Buni ham narxi mana 78 dollar turar ekan. Mana. Lekin skidka bilan ikkalasi 100 dollarga tushdi. Bu juda ham yaxshi. Mana bu sumochkani oldim. Bu sumochkani olganimning sababini bu ham nimalar bilan ketadi? Vecherniy variant bilan ham ketadi. Klassikski narsalar bilan ham ketadi. Любой narsa, любой anaqa kiyim bilan ketadi. Faqat takoy barxatni chiroyli stil bo'lishi kerak. Bu hamda o'zgaradi. Uzun bo'ladi. Katta bo'ladi. Mana bunday qilib ko'tarsa ham bo'ladi. Mana bunday qilib. Juda ham chiroyli ko'rinadi. Aga yaqindan ko'rsatay buni. Mana o'zini ko'rinishi. Mana bunaqa ko'rinishi, ichlari ham ochib ko'rsataman. Mana bunaqa ichlari. O'zi mana bunda ko'rinishi. Usti zamshviy material. Buni esa H&M dan sotib oldim. H&M dan mana bunda qilib ro'molim bilan kiyishga yoki bo'lmasam prosta mana bunda shapochka bilan buni kiyib olsam bo'lar ekan. Menga juda ham yoqdi. Shunaqa shapochkalar esa yoqadi. Sal qoldi. Turbanimni o'zgartirib yuborishimga. Bu sumochkani endi ko'rsataman. Bu sumochkani ichlarini ko'rsataman. Mana ichi mana bunaqa ko'rinishi. Unaqa katta emas. Ko'rib turganingizdek ixchamgina, lekin ko'rinishi katta ko'rinadi. Buni narxi 89 dollar, lekin skidkada 47 dollarga oldim aytganimdek. Buni ham razmeri o'zgaradi mana bunda qilsanglar. Mana bunda qilsanglar razmeri o'zgaradi, uzunroq bo'ladi. Zanjirlari menga yoqib qoldi, ayniqsa zanjirlari juda ham качественный. Mazza qilasiz. Uzun qilib, misol uchun mana bunday qilib kiyib olsa ham bo'ladi. Chiroyli stil bo'ladi. Endi turbanimga qaramanglar, bor. Boshqa ro'mollar bilan kiyaman, qorami, ichimdan bilmadim, ko'ramiz. Mana shu stil bilan. Qo'li azgina menga uzunroq, lekin qishga yaxshi suvgina bo'ladi. Cho'nchigi bor. Ikkita. Xullas, shunaqa. Keyin buni vecherniy variant qilib ham, kattaymi, vecherniymi qanaqa desa bo'ladi. Shunaqa qilib ham kiysa bo'ladi. Mayli, qor. Mana tomonimga qilib ko'rsatdik. Mana. Juda ham chiroyli ko'rinadi. Hamma narsa bilan ketadi. Bu sumkani boshqacha rangidan ham olmoqchi edim. Ikkiga ham o'yladim, nima qilaman? Har xil sumka, bir xil sumkada rangi har xil. Mana bu ko'ynigimga o'xshab, bu ko'ynigimni har xil olganman. Endi bu ko'ynigimni special differenza ro'mollari uchun sotib olgan edim. Shuning uchun hammasiga bir xil stil bo'lsin i faqat glavniysi ro'molni ko'rinishi kerak menga. Ko'yni esa neytralni rang bo'lishi kerak. Umuman fonda qolib ketishi kerak. Xullas qizlajonlar, sizlarga videom yoqqan bo'lsa, like bosinglar, obuna bo'linglar, obязательно kommentariy yozinglar, podelitsiya qilinglar o'rtog'ingizlar bilan, opa-singillar bilan, ovsiningizlar bilan, hamma bilan podelitsiya qilinglar-da, gruppalarga tashlab yuboringlar, hamma joyga tashlanglar. Xullas, ko'proq like va komment yig'amiz va ko'proq ko'payishamiz tezroq. Xullas, agar ko'proq podpischik bo'lsa, men mana shunday sumkani razigravati qilaman. Ya'ni giveaway qilaman sumkani, giveawayga qo'yaman. Sumka yutib olishingiz mumkin bo'ladi, qizlajonlar.
Sizlərin dəstəyi mən üçün judayam muhim, qlavni rol oynaydı. Özünüzü ehtiyat qılınız. Qılınız. Özünüzü ehtiyat qılınız. Yana şunaqa videolar xohlasangiz qilaman. Videolarimni keyingi safar shu kiyimlarimni qanaqa qilib podbirat qilib kiyishimni qo'yaman. Sekin-sekin boshqa-boshqa temalarda qo'yib boraman inshaalloh. O'zingizni ehtiyot qilinglar yana bir bor. Xayr.